Assalomu alaykum, hurmatli chorva ishqibozmantlari, hurmatli Lutfulla Moli kanali a'zolari. Kimki yaxshilikning o'z yaqiniga ulashsa, albatta bizdan, dedilar suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. Xo'p, men bu narsani davo izlab qidirib keldim. Albatta vodiydan Qashqadaryo viloyati Kasbi tumaniga keldim tuya izlab. Chunki bilasizlar, qaysidir davlatdan bizga eksport qilingan tuyani siydigi deb, u esa o'zini siydigini sotgan haromidan bugur. Mana bu haqiqiy tuya. O'zimizni O'zbekistonning 12 ta viloyati ichida bitta bunaqa katta partiyada tuyalari bor firma bitta ekan. Qaranglar. Vah, analarni qarang. Vah, vah, vah. Ikkita do'msalik siz, ikkita do'msalik, bitta siz, bittasi. Ichidan akamizga iltimos qildim, aka, o'zimiz xalqimiz uchun tuya qidirayotganlarga mana qarang. Tuya qidirayotganlarga ichidan 25 ta urg'ochisini soting desam, bo'ldi gap yo'q, lavzlab sotamiz dedilar. Albatta kelishilgan holatda yaxshi. Bilsalaring bu tuyani suti ham dori, xo'p, siydigi ham hattoki dori, go'shti ham dori, butun vujudi dori buni. Dorilikka olishadi akalarimiz, qidirganlar juda ko'p bo'lishadi. Video manfaatli bo'lishi uchun tarqatib qo'yasizlar. Maksimal darajada likelar bosib, podpiskalar bosib, albatta. Manzil Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanida. Telefon raqamlarini ham esda bo'lganda qoldiraman. 90lik 943 30 70. 90lik 943 30 70. Aloqaga chiqaverasizlar. Akamiz juda ham samimiy inson ekanlar. Menga o'ta klass, bunaqa darajada O'zbekistonda bitta tuya firmasi, shu ham shu akamiz. Ana qarang. Har xil turishda ko'rsataman. Akamdan iltimos qilib, aka o'zingiz buni aytib turing desam, yo'q dedilar. 5 yoshdan boshlanar ekan bular. Bo'g'ozi ham bor ichida, qisiri ham bor, suti bori ham bor. Tanlab olaverasiz urg'ochilarni. 5 yoshdan boshlanib, yog'i ketaverar ekan, yoshi katta o'sib. 5 yoshdan boshlab tuyalar bor ekan. Qarang, mana uni qarang. Vah, jonivor, ajoyib. Yonidan ko'rsangiz вообще boshqacha ekan. Buni hattoki go'shti shunaqa yumshoq, shunaqa shirin bo'lar ekan. O'zim ham qoyil qoldim. Akam patmizga bosib olib qo'ygan ekanlar. Kastalikami nima deydi o'shanga olib berdilar. Shunaqa yedim, maza qildim aka. Ishoninglar. Mana yonlab ham ko'rsataman sizlarga. Bemalol shuncha tuyaning ichidan 25 tasini tanlab olaverasiz. Xohlasangiz bitta, xohlasangiz ikkita, xohlasangiz hammasini 25 tani bitta joyda ham sotaveradilar. Albatta 12 ta viloyatga dastavka xizmati bor, kelishilgan holatda. Manzil Qashqadaryo viloyati Kasbi tumanida. Telefon raqamlari 90 kodi bilan 943 30 70 raqamlariga telefon qilishingiz mumkin. Qaytarib o'tamiz, 90 943 30 70. Bemalol telefon qilishingiz mumkin. Sizlar uchun Lutfulla Moli kanali o'ziga nimaki yaxshilik ilingan bo'lsa, sizlar uchun ham ilinadi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Videoni maksimal darajada tarqatib qo'yamiz.